Ko'chadagi 1 kilo KFCni puliga uyda naqd 3 kilo, ya'ni bir tog'ora qilinishini bilarmidingiz? Ko'chadan, manimcha, bunaqa chiroyli KFCni topolmasangiz ham kerak. Retseptini yozib oling. KFC uchun halol sertifikatga ega Jo'ja brendini tovuq qanotchalarini tirnog'idan mahrum qilib, ikkiga bo'lib olamiz. Lahm joyidan foydalansangiz, xuddi shunaqa qilib uzun-uzun qilib kesib olamiz. Katta tog'oraga solib, tuz, ziravor, soya qo'shib, qo'limizda yaxshilab aralashtiramiz. Nimani qachon, qatta, qanchadan solganimni описание ga yozib qo'yaman. Endi klyarini tayyorlaymiz. Eslab qoling, 1 kilo unga 1 piyola кукурузный kraxmal qo'shdim. Tuz, murch, paprika solish ham esdan chiqmasin. Tayyor панировка li unni uchdan bir qismini alohida idishga solib, 3-4 ta tuxum chaqib, bir kosa suvni ozgina ozginadan quyib, inchikda yaxshilab aralashtiramiz. E'tiborli bo'ling, klyaringiz suyuq ham, quyuq ham bo'lib qolmasin. Tovuqchani botirganingizda shunaqa ustida turib bersin. Endi qanotchalarni klyarga botirib, unga yaxshilab belab, o'rtacha qizib turgan yog'da 7-8 daqiqadan qovurib olamiz. Eslatib o'taman, KFCni yog'ga solganingizdan keyin сразу kovlamang, ustidagi узор lari to'kilib ketishi mumkin. Sal qotib olgandan keyin orasini ozgina ochib qo'ysangiz yetadi. Endi pochchamdan 400 ming pulni olib, 100 ming расход qilib, KFCni o'zingiz pishirib, tillalaringizni taqib, mazza qilib to'yga boring. Video yoqmagan bo'lsa, layk bosib, yaqinlaringizga ham yuborib qo'ying.